Массажный кресло kerak deb история qo'ydim, bong'illatib yuborishdi. Mana shu не только O'zbekistonda, O'rta Osiyo, dunyo bo'yicha eng katta do'konga keldim desa ham bo'ladi. Adix brendi, akalar, tushunishinglar uchun 3 этаж, O'rta Osiyoda emas, butun dunyoda eng ko'pi deb aytyaptilar. O'zimizni milliy brend Adex. Abdug'ofur akam oldilariga keldim. Assalomu alaykum. Va alaykum Aka, assalom. yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Bilasizlar-ku, eng katta assortiment, birinchi qo'l olib kiradigan joyda narxlari ham arzon bo'ladi. Aka, endi sizni tavsiya qilishdi, yozishdi bolalar. O'zimga bitta olmoqchiman, to'g'risini aytsam, uyga olmoqchiman. Shunga bitta yaxshisidan o'zi nechi puldan boshlanadi? Qisqacha ma'lumot bersangiz. Dushodaga qarang, bizada kreslo massajyorlar 6,5 milliondan 70-80 millionlik variantlari ham bor. Ayo. 150 dan ortiq hozir paytda vitrinada assortiment turibdi. И mexanizmlari, ichidagi dizaynlari cho'ntagingizga borib ketaveradi. O'zbekiston bo'yicha servis ham bitta bizada bor. 1 yildan 5 yilgacha modelga qarab ketaveradi kafolat. И siz aytayotgan summaga bitta zo'ri bor, aka. Model.